Plus. Hammaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridan 30 gradus issiq bo'lishiga qaramasdan Tracker 2 avtomobil mashinamiz. Так, yurgani 51 ming, salon holatlari, 2023 yil, Premier Plus. Так, polilari bor ekan. Ko'rinishlari. Bu orqadan ko'rinishi, Premier Plus. Bu yerda ozgina kosmetik ishlari bor ekan, kraskalari top-toza. Так. O'zini родной balon. Aka, o'zi родной balon ha bu? Ha, Nexia yumshoq balonlar qo'yilgan ekan. Так. Yurgan oldidan RS обвесовка lar qo'yilgan ekan. Benzinda. Так. Aka, pulini qancha aytyapsiz? 15,5 ming kami bor, aka. 15 500 kam bor. 2023, 51 ming yurgan. Так, aloqa uchun nomer ayting, aka. 91lik 91lik 477 477 56 00. 56 00. Aka, agar bittasini bir 10 ming puli bor desa, nasiya savdo ham bormi? Ha, hozir qilib beramiz. Misol, Daewoo mashinalariga bittasini Cobalt'i bo'lsa, Nexia ustiga 3 qo'shib, tepasiga barter qila Nexia olamiz. 3 tepasiga barter qilaverasizlar, a? Bank ham bo'laveradimi? Ha, bank ham qilib Bank ham qilib berasizlar. Akalar, bemalol o'sha aytgan nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Так, Premier Plus. Akalar, yana bitta Tracker mashinamiz, Tracker 2, 2023 yil. Так, salon holatlarini ko'rsatib o'taman. Так. Polilari bor ekan. Yurgani 85 ming. Kraskalari top-toza ekan. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Bu orqadan ko'rinishi. Kraskalar top-toza deyapti. Narxi qancha buni? Narxi Narxi, aka, 15 200 kami bor. 15 ming. Sunnatga o'tib beramiz. Sunnatiga o'tib berasiz. Barter ham bormi? Barter ham qo'yaveramiz. Nasiya savdo 10 ming puli borlarga. Nasiya savdo qilib beramiz. Nasiya 10 ming savdo puli ham bor. Telefon nomer aloqa uchun. 94 94 911 911 70 90. 70 90. Akalar, bemalol aloqaga Ve bank chiqaverasizlar. ham qo'yaveradi kerak. Bank ham qo'yaverasizlar. Bo'ladi. Любой anaqasi chiqaveradi ekan. Xudo xohlasa, akalar, bemalol aloqaga chiqib so'raverasizlar. 31 gradus issiq bo'lishiga qaramasdan, akalar, sizlar uchun video olyapmiz. Like, kommentariy yozib, подписка qilib qo'yinglar. 2023 yil, 70 ming yurgan. Так, чехол poli tashalgan ekan. Так, salon holatlari, lyuklari bor ekan. Так. Bu orqadan ko'rinishi. Так. Klapanlari bor ekan. Yumshoq balonlar qo'yilgan, Redline diska qo'yilgan ekan. 2023, RS обвесовка lar qilingan. Так. Aka, 2023 ha bu? 70 ming yurgan. Так, kraskasi toza ekan. Kraskalar top-toza, aka. Redline diskalar qo'yilgan, yumshoq balon. Malibu bar qo'yilgan. Malibu barlar qo'yilgan. Oldi orqa обвесовка, orqa qalampirlari, Orqa parolari. qalampirlarni ham bir qator ko'rsatib qo'y. Так. Mana orqa qalampir deganlari. Так. Mana Black Piano deyilami, aka, pastidagi? Black Piano qilingan ekan. Paroglari bor ekan. Ko'rinishi. Так. Uni qora chaytiradimi? Aka, buni narxi qanaqa? 16 mingga. 16 ming kami bor. Variantlar ham bor, aka, narx variant. Ha, eng kam 6-7 ming puli bo'lsa, faqat Andijon uchun beramiz. Andijon uchun necha oygacha? Bir yilgacha oyma-oy to'lash. Bir yilgacha oyma-oy to'lashga. 6 ming, 7 ming puli bor odamlar Bo'lsa, bemalol boshqa договор qilamiz, boshqa narx. Boshqa narxga, 16 ming emas, boshqa narx bo'ladi. Narsa. Tushunarli. Aka, necha pul naqd pulga? Necha pulga bermaysiz? 16 mingdan o'tib beraman. 16 mingdan o'tib berasiz. Aha, tushunarli. Aloqa uchun nomer aytib yuboring, iltimos. 33lik 33lik 017 017 02 22. 02 22. Bo'ldi, aka, rahmat. Bemalol telefon qilib, akalar, yana kam ko'pchiligini so'rab, surishtirib olaverasizlar. Mashinani kraskalari toza, juda chiroyli ekan. 31 gradus issiqligiga qaramasdan, akalar, sizlar uchun mehnat qilyapmiz. Xudo xohlasa, mehnatimiz qadriga yetib, like bosib, подписка yozib, подписка bosib, kommentariy yozib qo'yinglar. 10X mashina so'ragan akalarimiz uchun 30 ming yurgan, 2024 2025, salon holatlari, чехол lari кожа чехол larda, polilar bor ekan. Так, 10X Premier Plus 6 pozitsiyasi, orqadan ko'rinishi. 2024, 30 ming yurgan, kraskalari top toza, to'g'rimi? Narxi qancha, aka, buni? 14,5 ming kami bor. 14 500 kami bor. Nasiya savdo ham bormi? Bir Beramiz. 7-8 ming puli bor odamlar. Qilib beramiz. Necha oygacha? Uzog'i bir yil. Uzog'i bir yilgacha. Любой dokument chiqaveradi. Или oldi sotdimi? Любой dokument chiqaveradi. Aloqa uchun nomer ayting aka. 93lik. 93lik. 198. 198. 258. 258 58 58 ekan akalar, bemalol chiqib ko'raverasizlar. Ledlari ham bor. RS обрисовка qo'yilgan ekan, ko'rdim. Oldi led bo'lgan. Ha, oldi led Hammasi bo'lgan. Komplekt original. Ходовой lari yumshatilgan. Ходовой lar yumshatilgan. Yumshoq balon. Yumshoq balonlar. Полировка keramika. Полный. Полный. Полировка keramika qilingan. Полный шумка 3 слой. Полный шумка 3 слой. Beton вообще zo'r. Тонировка si 1 yil deyarli. Почти 1 yilgacha ruxsatnomasi. Mashina minishga tayyor ekanda. Minishga Men tayyor. olib min degan mashina Minishga ekan. Ходовой lari o'zi bilsanglar akalar, 12 lar qattiqroq bo'ladi, ular yumshatilgan. Yumshoq balonlar qo'yilib, hamma keramika, hamma yo'q qilingan ekan. Xudo xohlasa akalar, bemalol aloqaga chiqarasizlar. 14 500 dan kami bor ekan, xudo xohlasa aloqaga chiqib bemalol olaverasizlar. Akalar, keyingi Tracker avtomobilimiz. Так, salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Так. Чехол lari bor ekan, poliylar tashlangan. Aka, yurgani, так, necha kishi ko'rdim? Yurgani qancha aka buni? Ko'rinmay qoldi. Yurgan ma'lumotlarni berib o'tiring. Avtomashinamiz 2023 yil ishlab chiqarilgan, 76 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Yumshoq balon, порог, oldi kapoti бронеплёнка qilingan, to'rala eshigi шумка, salon laminatsiya, чехол полик, Malibu bar, поколение propan qo'yilgan. Orqalari Black piano bo'lgan. Tayyor minishga. Ходовой lari Orqa ham tomonidan ham bir yumshatilgan. qator ko'rsatib qo'yaman. Black panel qilingan. Anavi qalampirchalar deb qo'yishgan, mana shunaqalar qo'yilgan ekan. Bu orqadan ko'rinishi mashinani 2023-yil dedingiz. 23 76 ming yurgan, 76 Premier yurgan. pozitsiyasi. Premier pozitsiyasi. Narxi qancha aka buni? 15 ming kami bor. 15 ming dollar kami bor. Nasiya savdo ham bormi aka? Bir 10 Rossiya ming puli savdo, bor. barter Hammasi bor. kelishaveramiz. Daewoo mashinalariga barter qilaverasiz. 20-yildan tepasiga barter. 20-yil tepasiga, misol, Cobalt'i bo'lamiz, Spark'i Spark, Damas'i bo'lamiz Nexus. olib kelsa, kelishib barter Barter qilaverasiz. qilaveramiz, ha. Shunday. Aloqa uchun nomer ayting aka. 93lik 441 43 43. Bo'ldi akalar, bemalol aloqaga chiqib, bu yog'i o'zinglar kelishtirib olaverasizlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mashinani ko'rinishi juda zo'r ekan. Akalar, xudo xohlasa keyingi Onix mashinamiz. Так, qator salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Так, salon holatlari poliylar tashalgan ekan. Menimcha 42 ming yurgan. Так, oqidan so'raganlar uchun. Так. Aka, mashina nechinchi yil? 2024-yil. 2024. Premier, Premier Plus. Premier Plus. Premier Roli ham Plus siydigan. 6. Rollari siganidan. 65 talik propan gazlari ham bor. Aha, 65 talik propan gazlari bor. Hamma Yana hujjat bo'ladi. Generalniy hujjat ham bo'ladi. Mashinani narxi qancha aka? Mashinani narxi 12 550 dollarga bermadi, jicha qo'shilsa beramiz. 12 550 dollarga bermaydilar, jicha qo'shilsa, xudo xohlasa berasizlar. Beramiz. Top toza. Nasiya savdochi aka? Kelishamiz. 10 ming puli bor. Ha, 10 ming. Qanchagacha variant qilib berasizlar? Ha, 6 oy, 5-6 oy, ha. 5-6 oygacha variantlar bor. 12 550 ga bermadilar, xudo xohlasa qo'shilsa berasizlar. Краска lari top toza. Top toza. Aha, tushunarli. Qator yana ko'rsatib qo'yamiz. RS обрисовка lar qo'yilgan ekan. 31 ming. Mashinani holati juda chiroyli ekan. 4. Akalar, keyingi avtomobil mashinamiz 2025-yil ekan. Qorasidan so'raganlar uchun. Так, 31 ming yurgan, polilar tashalgan. 30 ming. Salon holatlari. Так. Bu orqadan ko'rinishi LTZ 4 pozitsiyasi ekan. Aka, buni ma'lumotlari qanaqa? Bu 25 ga 25. 25 25. 4 avtomat. 4 avtomat LTZ. LTZ pozitsiyasi. Краска lari qanaqa? Premier Plusni diska balonlari qo'yilgan. Ha, gazlari bor. Gazlari bor. Propan? Propan. Propan 65 gazlari bor, talik. 65 talik поколение gazlari bor. Краска si toza. Краска si toza. Narxi? Narxi yurgan kilometri 30 ming. Narxini 11 900 dan o'tib beramiz. 11 900 dan o'tib berasizlar. Buni ham nasiya savdo, Hamma yo'q. barter. Ha, xudo xohlasa akalar, bemalol aloqaga chiqib, so'rab olaverasiz. Aka, aloqa uchun nomer o'sha. Ha, 91lik 608 02 00. Ha, bo'ldi akalar, bemalol aloqaga chiqib, yog'ini o'zinglar kelishtirib, so'rab surishtirib olaverasizlar ko'rsatib. Akalar, keyingi Tracker avtomat mashinamiz. Salon holatlari Sinaman akam. 31 ming Raqamlarni olib charchamang. Qo'llari bor, barlari. Так. Menimcha 6 plyus bo'lsa kerak. Так. Aka, ma'lumotlarni bering mashina. Nechinchi yil? 2024 mi? 2024-yil, Premier Plus, aka. Premier Plus. Yurgan RS облицовка, порог i bor. Propan gazlarigacha bor. Oldi orqa полный qoraytirilgan. Tayyor propan gazlarigacha bor. Black piano qilingan. Black piano qilib qoraytirilgan, aka. Ha, yurgani 30 ming, краска lari абсолютно top toza, dildir. Yurgani 30 ming. Краска toza. Краска lari top toza. Dokumentlarchi, aka? Dokument oldi sotdi. Gem bermaydi. Yo'q, egasi nomerimni olib olaman deyapti. Uchib ketdi. Tushunarli. Puli, aka, 16 800 dan ozgina o'tib beramiz barakasiga. 16 800 o'tib berasizlar. Aloqa uchun nomer ayting, aka. Ha? 94 175 74. Xo'p, aka, 7-8 ming puli bo'lsa, variantga ham beraveramiz yil oxirigacha. Tushunarli, aka.